Hammaga salom bolalar, sizlar bilan XMX bugun. Xo'sh, bugun sizlarga Telegram kanali ochishni o'rgataman. Xo'sh, qani bo'lmasa ketdik. Birinchi navbatda Telegramga kirib olamiz. Xo'sh, mana bu yerga qalamchaga kiramiz va mana New Channel, ana shu yerga kiramiz. New Channel. Ana shu yerga kiramiz va bu yerga o'sha nomini, nomingizni yozasiz. Nomingizni yozganingizdan keyin ana siz nomingizni yozdingiz va mana bu yerda Private Channel, Public Channel turadi. Xo'sh, ommaviy va maxfiy. Mana bu maxfiy, mana bu ommaviy. Men o'zim maxfiy kanalga ochganman. Mana kelib птичка ni bosasizlar va sizlarni kanallaring tayyor. Mana bu yerdan bitta ikkita odam qo'shasizlar va mana bu yer yashilni, yashil tugmani bosasizlar va sizlarning Telegram kanalingiz tayyor. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, rahmat. Xayr, salomat bo'ling.